55 900 AQSh dollariga man sizga nimalarni taklif qilaman? Ey, buni eshitsangiz, просто maza qilaverasiz. Birinchi taklifim sizga bir sotixdan katta круговой огород imiz. Mana shu uyimiz sotuvda. Balkonchalarni ham как tapchanday qilib chiqarib qo'yganlar. Yozda dam oladigan, maza qiladigan атмосферный joy bo'ladi. Bu yoqda bir nechta daraxtlarimiz, archalarimiz, gullarimiz, gazonlari ham, o'tlari ham qilingan. Круговой почти 2 sotixni tagida огород imiz. Ikkinchi sizga beradigan taklifim 55 kvadrat birinchi etaj, 55 kvadrat podval qismi dubleks qilingan, ichkaridan ход ochilgan, to'liq ta'mirlangan. Uyni ichi qanaqa deb qiziqyapsizmi? Qani, ketdik. Прихожий zonamizga kirib kelishimiz bilan bizani mana shunaqa shinam прихожий zonamiz kutib oladi. Yumshoqqina, qimmatbaho qo'linlarni tashlab qo'yganlar, shkaflarimiz qo'yilgan. Uyimizni sizga 55 900 dollarga man yana nimalarni taklif beraman? Ikki tomonlama proyekt. Oshxonamizda konditsioner, стиральный mashinka, barcha кухонный набор jihozlar bilan sotiladi. Undan keyin bu yoqda bizani спальня xonamiz juda katta. Bu yoqda ham xuddi shunaqa konditsioner, barcha спальный garnituralari bilan sotiladi. Undan keyin ko'radigan joyimiz bizada санузел xonamiz bo'lyapti. Санузел xonamiz ham xuddi shunaqa juda yaxshi ta'mirlangan. Undan keyin ko'radigan joyimiz mana bu yoqdan dubleks podvallari ham to'liq ta'mirlangan. Podvallarimizga tushishimiz bilan juda shinam ikkita xonadan iborat. Televizor remontlari, ta'mirlar juda yaxshi bo'lgan. Теплый пол lar, plyusiga batareyalarni ham qilib qo'ygan ekanlar, issiqlikdan muammosi yo'q. Podvalning balandligi 280 atrofida chiqadi. Uyimiz juda sifatli va yaxshi ta'mirlangan. Ta'mirlari ham необычный, дизайнерский ishlangan. Siz nima deb o'ylaysiz? 55 900 AQSh dollariga shu uyimiz arziydimi? Ha, aytgancha, ushbu uyimizni ikkilamchi kreditiga ham xarid qilish imkoniyatiga egasiz. Remontlari, barcha mebellarni примерно 5-6 ming minus qilsangiz, dubleks uy, огород lar bilan aniq стоящий uy.